Mana bu videoda rus o'zbekni qul deyapti. Ты раб! Раб русских! В Узбекистане у тебя не нашел ничего! Сюда приехал, блядь! Qara, hozir u rusni borib urish mumkin, lekin mohiyat qayerda? Ruslarda shunaqa tushuncha borligida. Va shu tushunchani kim shakllantirdi? O'zbeklar. Qanday ilm olmasdan? Tarix shuncha narsani o'rgatsa ham biz ilm olmaymiz. Vaqtida ruslar kirib bizni Buxoro amirligini bosib olishdi kam sonli qo'shini bilan. Nima uchun? Ilm bilan, qurol bilan keldi. Bizanikilar yotib qorinni qapaytirib faqat oshni yeyishdi. Shu uchun yutqazishdi. Hozir nima o'zgardi? Hamma pul yig'adi. Nima uchun? To'y qilish uchun. Ilm olish uchun emas, narsa kiyish uchun, o'zini ko'rsatish uchun. Biza o'zligimizni unutganmiz. Biza nomiga bilamiz ajdodlarimizni. Bizni Buxoriy, Ibn Sino ajdodimiz deymiz, lekin o'shalarga loyiqmizmi? Masalan, Dubayga ruslar mayning qilish uchun kirib keldi, lekin raqobatni shunaqa qilib berdim, chiqib ketdi bozorni tashlab. Chunki man kimligimni bilaman, ilm olganman. Man dunyoni любой istagan joyidan inson bilan gapirib bilaman. Любой temaga. Chunki man ajdodlarim kimligini va ularga qanday mos bo'lish kerakligini aniq bilaman. Tushuninglar, biza Xudoni nazariga yetgan joydan biza Imom al-Buxoriy shu yerdan chiqqan. Hozir qonimizda Imom al-Buxoriyning qoni bor. Bizada shunaqa память zo'r. Agar biza o'zimizni yo'naltirsak, dunyoda bizada tengi bo'lmaydi. Agar ertaga yosh avlodni ruslarga qul bo'lishga tayyorlasak, ilm bermasak, ertaga mana bu gaplar hozir jig'imizga tegyapti-ku, keyin bu gaplarni yutishga majbur bo'lamiz. Bu narsalar bizlar uchun normalashadi. Yeah, drinking dope turned me to a superhero. Yeah.